faqat yoshi katta karislar hozirgacha it go'shti yeydi deb o'ylardim lekin yoshlarni orasida ham it go'shtini shipozlari topilib turar ekan bugun ishxonaga borgandim har oy bir marta ishxonaga borishim kerak yig'ilishimiz bo'ladi yig'ilishdan chiqib o'sha o'zim yaxshi chiqishadigan ikkita karis bilan gaplashib turgandim ishdan keyin bugun ovqatlanganga ketyapmiz mana u bilan xohlasang birga yur dedi nima yemoqchilar desam shunaqa bitta qanaqadir ovqat aytib qoldi nomini karischalab oldin eshitmagan ekanman nima ovqat bu desam shu so, itni go'shtidan qaynatma sho'rva degdi ishta ham shunday tomog'imga kelib qoldiyu bu ikkala sherigim ham birga ishtaydigan sheriklar yigirma sakkizga kirgan bittasi yigirma yetti yigirma sakkiz bittasi uylangan yosh aytmoqchi bo'lganm yoshda hali ham shunaqa it go'shtini sotadigan joylar bor ekan yoshlari ham eb turarkan koreya hukumati bunaqa narsa bilan qattiq kurashyapti shunaqa it fermalarini topib